o'lsang kim yig'laydi yetmish yettinchi bob o'zingizni ko'p urintirmang kamtarlik va itoat men odamlarda eng yuqori baholaydigan fazilatlardir yerga aynan shoxlarida ko'p olmasi bor daraxtlar egiladilar deya bolaligimdan saboq bergandi otam garchan istisnolar uchrab tursada o'z shaxsiy tajribalarim asnosida bir haqiqatga ishonch hosil qildim hammaga qaraganda ko'proq biladigan ko'proq muvaffaqiyatga erishgan va to'laqonli hayot kechirayotgan kishilar zaminga eng yaqin eng kamtarin insonlardir kamtar va mo'min odam bilan bir davrada bo'lishning o'zi g'aroyib taassurotlar uyg'otadi tavozeli inson hamisha yon atrofdagilarni samimiy hurmat qiladi va bu fe'l atvori bilan bizga hali ko'p narsani o'rganishimiz lozimligini beixtiyor g'ayri shuuriy tarzda eslatib qo'yadi kamtarin kamsuqumlik hamisha atrofdagilarning mulohazalarini eshitishga va ularning bilimlarini olishga hozirlik ekanligini ham bildiradi menga juda ko'plab mashhur kishilar bilan tanishish sharafi nasib etdi nazarimda boks bo'yicha jahon chempioni muhammad ali bilan uchrashuv hayotimdagi eng quvonchli onlardan biri bo'ldi jurnalistlar qarshisida u hamisha janjalni pulga sotib oladigan urushqoq odam sifatida gavdalanardi biroq shaxsiy muloqot chog'ida uning haqiqiy jentlmen hamda kamtarlik va kamsuqumlikning jonli timsoli ekanligiga iqror bo'ldim u bilan los anjelesda uchrashganimda men muhammad alidan so'raganlarimga nisbatan u mening hayotim haqida ko'proq savol berdi chempion sokin ovozda samimiy o'z qadrini saqlagan holda so'zlar bu jihatlar har qanday gaptonlikdan ko'ra ham uning aslida qanday ulug' inson ekanligini yaqqol ko'rsatib turardi muhammad ali menga shaxs sifatida qancha yuksakda bo'lsangiz atrofingizni qurshaganlar qarshisida o'zingizning kimligingizni namoyon etishga shunchalar kam kuch sarflashingiz talab etilishini o'rgatdi